Bu trek Emonda SL5. Ve biz hazır bunu kurup çıkarmız. Assalamu alaikum hürmetli kımmatliler. Biz sizi uzkalanlarınızlar bilan. Bugün kursatuvda sizlarga mana shunaqa sportivni juda ham qimmat bo'lgan yengil velosipedni ko'rsatamiz. Bu Trek Emonda 500 bo'ladi. Velosiped juda ham qimmat, narxini aytadigan bo'lsam $3,200 hisoblanadi. Nimaga bunaqa qimmat? Chunki bu velosiped karbon degan plastik materialdan tayyorlangan. Qolgan mana u qo'shimcha narsalari temirdan tayyorlangan hamda alyuminiydan. O'shaning uchun bu velosiped juda ham yengil hisoblanadi. Ekranda ya'ni ko'rishingiz mumkin necha kilo chiqishini hamda juda ham murakkab mana shunaqa geometriyaga ega. Birinchi navbatda shuni bilib olinglar azizlar, mana shu nomini eshitsanglar, Merida Trek yoki Specialized qanaqadir brand velosiped nomini eshitsanglar, u faqat ramaga tegishli bo'ladi xolos. Qolgan hamma narsalari ba'zida vilkalar ham boshqa ya'ni brendlarga, kompaniyaga tegishli bo'ladi. Bizning holatda ko'p, ya'ni choylarni Shimano'dan qo'yilgan, Shimano 105 dan qo'yilgan velosiped hisoblanadi. Bundan da qimmatlari mavjud, ya'ni Shimano'da 105 dan keyin Ultegra keladigan bo'lsa yoki undan keyin Durace deyiladi, mana shunaqa qimmat bo'lib ketaveradi. Nimaga qimmat bo'ladi? Velosipedlar yengillashadi, materiallar ya'ni juda ham toza haydaganda, bir ta skorstdan ikkinchi skorstga o'tganda juda ham yumshoq o'tadi. Kelinglar velosiped bilan tanishsak. Velosiped mana shunaqa ajoyib velosiped aizlar. Bularga ya'ni 28li balonlar hisoblanadi mana shular hamda 700 deyiladi. Bu velosipedlar asosan tekis yo'lda haydash uchun mo'ljallangan. Velosipedda ko'rayotgan bo'lsanglar, birorta kabel ko'rinmaydi. Ular ramani ichiga yashirilgan. Bu yerda ikkita tros bor kamida hamda ikkita shlang o'tgan. Qanaqadir shlang? Bu ya'ni gidravlika tormozlarini ya'ni ishlatish uchun ikkita shlang, ya'ni ramani ichidan o'tgan. Ko'zga ko'rinmaydi, xalaqit bermaydi, hech narsa bo'lmaydi o'shaning uchun. Mana yaqindan hozir sizlarga borib ko'rsatadigan bo'lsamangizlar, aytib o'tish kerak, agar bularda mana alyuminiydan qilingan diskalar hamda bundan karbondan ham tayyorlangani bo'ladi, u juda qimmat bo'ladi. Hozir bizning ekzemplarda aynan bu alyuminiydan qilingan. Ba'zi holatlarda bunga kamer qo'yilmaydi, ichiga ba'zilarda qo'yiladi. U xohishga qarab o'zgartirsa, ya'ni bo'ladi. Keyingi narsa azizlar, mana shu tormoz sistemasi hisoblanadi. Tormoz sistemasi bularda disk hamda ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu tormozlar ya'ni juda ham tez ishlaydi. Zo'r sifatga qabul bo'lishi mumkin emas, chunki bular Shimano komponentlari hisoblanadi. Keyingi narsa bularda oldi, ya'ni shatunlar hamda orqadagi mana unaqa narsa ko'rayotgan bo'lsanglar, kaseta deyiladi ruslarda yoki bo'lmasa bizda skorslar desak ham hamma tushunadi. Ya'ni orqada 11 ta, oldinda 2 ta kombinatsiya qiladigan bo'lsak, ikkalasini 22 ta skors mavjud. Bularni, ya'ni uruvini Shimano 105. Bu degani eng yuqoridan 3-chi turuvchi degani. Bundan keyin yana 2 xili, ya'ni mavjud. Velosipedning ramasi mana shunaqa karbondan qilingan, juda ham yengil hisoblanadi. Keyingi narsangizlar, tepadan ko'radigan bo'lsanglar, mana shunaqa, ya'ni ko'p joylarda alyuminiydan qilingan rullar hamda rulni ushlab turuvchi qurilmalar. Bu narsalar hammasi alyuminiydan qilingan, juda ham yengil. Abmotka deyiladi mana shu narsa, juda ham ya'ni yumshoq, yumshoq narsani ushlagan odamlar biladi, juda ham qulay, qo'l terlamaydi, qo'lni ya'ni ushlab oladi, juda ham qulay hisoblanadi. Velosipedni ya'ni mana bu periklyuchatellari ko'rayotgan bo'lsanglar, bu ham Shimano 105. Skorsni ya'ni bittasidan ikkinchisiga o'tkazish qanaqa kechadi? Mana o'ng tomondagi hamma narsa orqaga, ya'ni tegishli bo'ladi. Chap qo'ldagi narsaning hammasi old tomonga ya'ni tegishli bo'ladi. Asosan orqadagi ya'ni nimalar skorslarni almashtirish uchun foydalanadi. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bu narsani ya'ni tortadigan bo'lsak, mana uni qilib, mana bunda tormoz beradi. Orqa tormozlar ishlaydi. Agar buni biz bunaqasiga ishlatadigan bo'lsak, mana. Hozir bu skorsni, ya'ni orqadagi skorsni almashtirdi. Ya'ni yuqoriga o'b o'tdi. Mana hozir ko'rishingiz mumkin, mana bunday. Mana sekin o'tyapti. Endi uni qanaqa tushursa bo'ladi? Ya'ni birinchi skors bu yoqda 1, eng oxiri 1 bo'ladi. Keyin 2, 3, 4, 5 tushaveradi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, mana pastidagi mana unaqa qanotcha lipstok bu bilan ya'ni bunday qilib tushursa bo'ladi. Bu faqat orqa tomonga tegishli. Endi old tomonga keladigan bo'lsak, ya'ni mana chap tomondagi bilan shu operatsiyani amalga oshiramiz. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, shunday qilsak, eng yuqoriga o'tadi, mana u bilan ya'ni tushiramiz. Xuddi mana shunaqa prinsipda ishlaydi.
hamma troslar, kabellar mana shu roldan mana unaqa kelib ko'rayotgan bo'lsanglar, ichkariga kirib ketgan. Hech qanaqa odamga xalaqit bermaydi bu. Juda ham, ya'ni qulay hisoblanadi. Keyingi narsangizlar, velosipedlarda mana shunaqa ikkita, bu yog'ida ikkita. Bu boltlar nimaga? Ya'ni bu yoqqa flyaga qo'ysa bo'ladi. Ya'ni ketayotgan paytda baklashkalarni solib qo'yib, ya'ni suv ichib ketsa bo'ladi. Velosiped yili 2021-yilgi, ya'ni model. Agar mana shu narsani ko'rgan bo'lsanglar, bu velosipedlar, ya'ni Koreyani testdan o'tganligini dalolat beradi. Ya'ni bu har qanaqa testdan o'tgan hisoblanadi. Velosipeddan qo'rqish kerak emas. Bu velosipedlar karbondan qilinganiga qaramasdan juda ham bardoshli hisoblanadi. Ancha-muncha temirdan yoki alyumindan yoki xrom alyuminiumdan, ya'ni qattiq hisoblanadi. Ko'p joylarda, ya'ni Bontrager degan mana bunaqa brendni ko'rishinglar mumkin. Ular ham velosipedlarga jihozlar ishlab chiqarishadi. Ya'ni mana bunaqa o'tirg'ichlari yoki bo'lmasam rullar. Bu yog'idagi har bitta narsa mana shu yozuvlarini o'zini ma'nosi bor. Ya'ni maksimalni buni qotiradigan bo'lsanglar 5-2 Nm kuch bilan qotirish kerak. Undan qattiq bo'ladigan bo'lsa mumkin emas. Mana velosipedlarni mana shu vilkasiga qarasanglar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, joy deyarli yo'q. Bundanda sal, ya'ni kengroq balonni qo'yadigan bo'lsak, ya'ni yonga tegib qoladi. O'shaning uchun bu velosipedlar ingichka balon ishlatadigan, tekis yo'l uchun mo'ljallangan velosipedlar hisoblanadi yoki tez yurar mashinalarga o'xshab. Bu velosipedlar road bike deyiladi. Agar mana yonidagi velosipedlarga qarasak, bular MTB, ya'ni mountain bike. O'shaning uchun bularda mo'naqa qalin, ya'ni pokrishkalar mo'yoq ham, ya'ni qalin bo'ladi. Xohlasanglar, ular haqida ham to'liq obzor qilib beraman. Bu velosipedning rangi hozir 2021-yilda ikki xil rang bilan keladi. Xuddi mana shunaqa, ya'ni kul rang yoki masalan silver deydigan bo'lsak, xuddi shuni qora bilan, ya'ni kombinatsiyasida qizil ham mavjud. Keyingi narsangizlar, mana unaqa joylarga e'tibor beringlar. Ilgari biz kulch bilan qotirardik, mana unaqa qilib, mana unaqa qilib 17-chi, ya'ni boltlarni yoki gaykalarni. Bu velosipedlarda unaqa narsa emas. Bu velosipedlarga hozir sizga ko'rsatadigan bo'lsam, mana orqa tomondan mana shunaqa narsa bor. Bu narsa nima uchun? Mana shu bilan, ya'ni bunday qilib pastga tushirsanglar, mana ochsa bo'ladi. Keyin bunday qilib qotirsa bo'ladi. Keyin bu narsani olib tashlab, bunday qilib olib olindi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, olindi. Xuddi shu narsani oldiga, ya'ni joylab turib, bunday qilib qotirib shinalarni, balonlarni bemalol olsa bo'ladi. Velosiped juda ham zo'r. Hozirgi vaqtda bu velosipedlar narxi oshib bormoqda, sababi koronani deb, ya'ni ehtiyot qismlar yoki bo'lmasam zapchastlar yo'q. Velosipedlarni hozir sotib oladigan bo'lsa, kamida yangi yil mart oyigacha, ya'ni kutishga to'g'ri kelyapti. Shunaqa, ya'ni velosipedlar haqidagi qisqacha obzor bo'ldi. Nasib qilsa velosipedlarni qo'yganlar haqida ham, ya'ni ma'lumot berib o'taman. Agar Koreyada o'zbekistonliklar vatandoshlarimiz bo'lsa, ya'ni velotur uyushtirishimiz mumkin. Men odatda velosayohatga ham qiziqaman. Busanga, ya'ni Degudan Busanga 130 km borganimni qo'yganman videoni. Agar kimda-kim qiziqsa, kelinglar birgalikda boshqa shaharlarga ham yana velotur uyushtiramiz. Sayohat qilinglar, o'rganinglar, o'qinglar, rivojlaninglar. Samarazvitya, ya'ni o'zini rivojlantirish bilan, self development bilan, ya'ni shug'ullaninglar. Hayotdan doim maksimalni zavqlanib, xursand bo'lib yashashga harakat qilinglar. Albatta, kitob o'qish kerak, sayohat qilish kerak, o'rganish kerak. Hayotda yaxshi yashash kerak, pul topish kerak. Hammaga omad yor bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.